Qaroq, biz hozir mulla bilan jinnili qilib ananas olib keldik. Buni o'zi kesib, nimadir qilib yeymiz. Agar qiziq bo'lsa, like bosib ketinglar, tengisini sizlar bilan qilamiz. Mazza. O'zi kesishni bilmayman, lekin kesishni biladigan bir aqlni olib keldik. Hozir ko'ramiz qanaqa kesasiz. Bemalol, bemalol da. Ya ya rahmat. Ya za именно mana shunaqasini olsam. 5000. Dan yana 2 dan 3 dan 4 dan 5 dan 5 dan olib qo'yasiz tamam. Biza endi originalni olib yeb ko'rishimiz kerak. Biz yo'yinligimizni kechiktirmiz. Qarang, mana qilaman. Bundan bunday kesamanda, mana bu pochog'ini o'zingiz ishlab chiqib qo'ndirasiz. Bo'ladimi? Hozir Кинесин. Есть, да? Кинесин. Ну, как Kesib bering o'qasdan. Sizlar o'rtasidan kesib olish kerak ekan. Hammasini o'rtasidan kesib oling. Chiroyli qilish shartmi? Ustidan qilish kerak. Ketadi. Qarsika? Qamaga kesib bering. Qaroq chotdi ta, o'zi yer mazaqlamas.